Rustamjon Hamidov, 40 yoshda. Andijon viloyati Baliqchi tumanida tug'ilgan. 3 farzandning otasi. 20 yildan buyon Baliqchi tumanidagi Oqqo'rg'on masjidida imomlik qilib kelmoqda. Bolaligim g'amgin o'tgan. Katta buvimning qo'llarida katta bo'lganman. Yoshligimdan otam bo'lishini, boshqalarning otasi kabi menga biror hadiyalar olib kelsa-yu, yugurib borib qo'llaridan olsam deb orzu qilar edim. Balki qo'shni bolalarda shu holni ko'rganim uchundir, bilmadim. Doim shunday hayol qilardim. Xullas, shunday qiyinchiliklar bilan ulg'aydim. Katta buvimiz juda dindor ayol edilar. Alloh rahmat qilsin. Diniy ta'lim olishimda u kishining xizmatlari katta bo'lgan. Yoshligimizdan kitob o'qitardi. Bir umrga dars bo'lgan voqea. Bir kuni masjidda o'tirganimda oldimga bir ayol keldi. Aytishcha, ayolning 3 farzandi bor, eri esa vafot etgan, belida og'ir kasalligi borligi uchun ishlolmayotgan ekan. Ayol do'kondan qarzga ovqat olib yegan. Oradan 1 oy o'tgan, 2 oy o'tgan. Qarzini to'lolmayotgani uchun dastlab pasportini, keyin bolalarining tug'ilganlik guvohnomasigacha bergan. Oxiri umuman najot qolmay masjidga kelganini, hatto 3 kundan beri bolalari ovqat yemayotganini aytib yordam so'radi. Men odatdagiday sharoitimizni aytib, sabr qilishlikni tushuntira boshladim. Menimcha, u buni kutmagan chog'i, ko'zida yosh bilan, "Domla buva, bilasizmi men nima uchun bu yerga keldim? Boshqa boradigan joyim qolmadi. Qarindoshim yo'q. Qo'ni-qo'shnilarim mendan zerikdi. Do'konchilar meni tanib qolgan. Nasiyaga narsa bermayapti. Men bolalarim o'lib qoladi deb oldingizga keldim. Agar siz yordam bermasangiz, menga kim ko'mak beradi? Siz bu yerda nima qilib o'tiribsiz?" deb masjiddan chiqib ketdi. Ayolning gap qalbimga shu darajada qattiq ta'sir qildiki, onamda ancha payt o'tirib qoldim. Keyin tashqariga chiqib qorovuldan haliga ayolning manzilini so'rab surishtirdim. Uyini topib bordik. 1-2 odamga aytib ayolning qarzini to'ladik. Bu voqea menga bir umrga dars bo'ldi. O'sha kundan boshlab faoliyatimni o'zgartirdim. Imom nafaqat ma'naviy, balki moddiy tomondan ham odamlarga yordam bera olsin. Bir fond tashkil qilaylik. Xossatan o'sha beva ayolga o'xshagan muhtojlar kelib qolsa, ularga yordam beraylik. Hojatini chiqaraylik deb niyat qildim. Alhamdulillah, hozir shu fond ishlayapti. O'sha ayoldan so'ng birorta ayol masjidimizdan xafa bo'lib ketmadi. Alloh taolo menga ko'p ne'matlar berdi. Iymon berdi. Iymonimda halovat topdim. Alloh menga o'zini tanitdi. Madrasada o'qidim. Bir soliha juft halol nasib etdi. Farzand ne'mati bilan siyladi. Hozir bir qizim, 2 o'g'lim bor. Hammalari diniy tarbiya olib katta bo'lyapti. Qizimiz ham ahli Qur'on bo'ldi. O'g'illarimiz dinni, Qur'onni yaxshi ko'radi. Mu'minligim uchun Allohga ko'p shukrlar qilaman. Ko'proq ilmimga amal qilsam deyman. Farzandlarim, ota-onam, yaqinlarim, atrofimdagi barcha shogirdlarim, hammasi jannatga tushsa deyman. Biroq men o'zimning hayotimdan, musulmonligimdan mamnun emasman. Mamnun bo'lib qolishlikdan ham qo'rqaman. Har qanday din ilmiga qiziqqan odam o'zidan qoniqmaydi. O'zini noqis deb o'ylaydi. Men ham yana ilm olmoqchiman. Bir necha kun bo'ldi. Toshkent Islom institutining oliy ma'had kursiga o'qishga kirdim. Inshaalloh Toshkentda o'qishni boshlayman. Alloh menga foydali ilm bersa deb umid qilaman. Dedi Imom Rustamjon Domla.